بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال قسمنى بزغن انسان نما قلش كيرك دبتلار. بو برنج سوال اكن قسمنى بزغن انسان كفارات تولش كيرك. فكفاراته اطعام 10 مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 ايام. قسم بزش كفاراته اونت مسكين اطعام برش وزلين طبكن اورتش اطعام دن yoki ularga kiyim kechak berish yoki bir qul ozod qilish. Kim bularning uchrasiga ham qodir bo'lmasa, haqiqatda qo'lida yo'q bo'lsa, shular 3 kun roza tutadi. Mana shu qasamni kafforat. Ikkinchi savol. Agar inson Alloh gunohimni kechirsa, o'lgunga qadar falon nafil amalni qilib yuraman, masalan tirimsiz 2 rakat namoz o'qib yuraman deyishligi joizmi dedilar. Bu narsa nojoiz. Nega? Chunki siz Alloh gunohingizni kechirgan, kechirmaganini qayerdan bilasiz? Alloh gunohimni kechirsa deyapti, hozir qarang. O'lginimcha har kuni 2 rakat, ziyoda 2 rakat namoz o'qiyman deyapti. Qayerdan bilasiz Alloh kechirdimi, kechirmadimi? Allohim gunohimni kechirgin deb namoz o'qib o'taman desangiz bu tushunarliroq bo'lishi mumkin. Lekin kechirsa degani bu noto'g'ri narsa. Ikkinchidan, bunaqa qilib Allohdan kechirim so'ralmaydi. Ya'ni go'yoki bu shartlashishga o'xshab qoladi. Alloh bilan shartlashilmaydi. Ya'ni kechirsang o'qiyman, go'yoki kechirmasang o'qimayman. Hilojiz yo'q, kechirsa ham, kechirmasa ham o'qiysiz, Allohga ibodat qilasiz. Shuning uchun bunaqangi shartlashuv joiz emas. Uchinchidan, bunaqa qilib shariat buyurmagan ibodatni inson o'ziga farz qilib olishligi, mutlaq ibodatni farz qilib olishligi noto'g'ri. Bu bid'at deyiladi. Har kun qo'shimcha 2 rakat namoz chiqarib olish bu bid'at deyiladi. Siz ixtiyoriy o'z o'qishingiz mumkin, lekin shuni o'zizga odat qilib olishingiz ana shu bid'at deyiladi. Shuning uchun bu ishlar qaytariladi. Yana aytdilarki, agar joiz bo'lmagan narsalarda inson nazr qilib qo'ysa nima bo'ladi? Inson nojoiz narsada, ya'ni ma'siyatga nazr qilsa nima bo'ladi deydigan bo'lsalar, Rasululloh hadisda aytganlar: "La nazra fi ma'siyatillah." Allohga ma'siyat bo'lgan o'rinda nazr yo'q deganlar. Bu nazr sanalmaydi. Allohga osiy bo'linadigan ish mutlaqo bekor. "Va la fi ma la yamlikuhu ibnu Adam." Odam bolasi o'zi qo'lida bo'lmagan narsaga ham nazr qilsa, nazr inobatga olinmaydi deganlar. Ya'ni o'zi nazr bo'lib bog'lanmaydi, mutlaqo bekor ish, gunohkor bo'ladi. Bu inson tavba qilish kerak, istig'for etish kerak bo'ladi. Vallohu a'lam.